بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عزيز يرداشلر ساغليك أمارلك ده ديدار كورش برگرلگمز اچون يردكن ربمز الله جه حمد و سنالر جنابمز سرور كائنات پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم يسا صلوات و سلاملرمزن يوليمز أزل أزلدن خلقمز هر بر عملنا ibodatlarni ham, solih amallarni ham, kichik bir inson ko'zi ilg'amaydigan amallarni ham ixlos bilan bajarishga harakat qilganlar. Haqiqatda har bir amalni, har bir ibodatni qabul bo'lishi uchun qalb bilan bog'liq bo'lgan ixlos alohida o'rin tutadi. Bugun ixlosning fazilatlari va ixlosning har bir hayotimizning jabhasida qanday ahamiyatga ega ekanligi va buning ortida ixlos sohibiga qanday yaxshiliklar va'da qilinganligi xususida suhbatlashishni niyat qilib turibmiz. Bugungi mavzuni yanada siz aziz teletomoshabinlarga kengroq yoritish maqsadida O'zbekiston musulmonlari idorasi Qur'on va tajvid bo'limi mudiri ustoz shayx Alijon Qori hazratlarini taklif etganmiz. Ustoz, assalomu alaykum va rahmatullohi. Alaykum assalom va rahmatullohi. Xush kelibsiz. Bugun ko'rsatuvimizda sizni ko'rib turganligimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat domlam. Ixlos haqida juda ko'p suhbatlashish mumkin, chunki dinimizning bosh g'oyalaridan biri mana shu ixlosli bo'lish. Alloh subhanahu va taolo aziz bandalarga ixlosni ortida qanday yaxshiliklarni va'da qilganligini, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bayon qilganliklarini ko'p suhbatlarda eshitamiz. Shu ma'noda ixlos haqida juda go'zal ta'riflarni berilgan. Ustoz, Qur'onda va hadis shariflarda ulug' sahobalar hayotida ixlos haqida kelgan ma'lumotlar bilan tanish bo'lsak. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala sayyidina rasulillahi thumma amma ba'du. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuhu. Barcha bizlarni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz, avvalambor domlar o'zlariga salom. Alloh subhanahu va taolo ikki dunyo saodatini nasib ro'za aylasin. Amin. Dar haqiqat bizi dinimiz o'zi ixlos dini. Dinimizdagi butun bor amallarimiz ixlosga bino qilinadi va ulamolarni ixlosdagi ta'riflari bir qancha ta'riflardan iborat bo'lib, hammasi ham shuni ko'rsatadiki, agarda uni xulosasini aytadigan bo'lsak, amallarimizda ixlos bo'lmas ekan, u amal puch amal bo'lib, xuddi bir ruhsiz tana. Qandayinki harakati, uni yurishi turishi bo'lmaganidek, ixlossiz amallarni ruhsiz deyildi. Insonga ruh kerak bo'lgani kabi amallarimizni asosi ixlos bo'ldi. Va Alloh subhanahu va taolo bir qancha oyatlarda o'zini kalomida bizni ixlosga chaqirdi. Va har amalimizda ixloslik bo'lishligimizni ta'kidlab aytdi. Va o'sha oyat karimalardan a'uzu billahi minash shaytonir rojim fa'budillaha mukhlisan lahuddin. Alloh subhanahu va taologa din uniki bo'lgan u zotga ixlos bilan ibodat qiling deya buyurdi. Va shuningdek Bayyina surasida aynan a'uzu billahi minash shaytonir rojim va ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahuddin hunafa. Bandalar faqatgina buyurildilar Alloh subhanahu va taologa ixlos bilan amal qilishlariga. Amal qilishlik faqat ixlos bilan bo'lishligi va dinni sohibi Alloh subhanahu va taologa amallarida xolis bo'lishligi va u shunday bir dinki, dinda noto'g'rilik yo'q. Faqat o'sha Alloh bandalariga din deb bergan o'sha islomda shariatni amaliga muvofiq, shariat ko'rsatib bergan yo'lga ko'ra ixlos bilan amal qilishlikni Alloh subhanahu va taolo bu oyat karimalarda buyurib va oyatni so'nglariga qarasak, hatto namozni misol qiladi Alloh taolo. Zakotni misol qiladi. Har bir amalni, demak, mana shunga qiyos qilinganda ne amal borki, unda ixlos lozim.
ixlossiz amal Alloh asrasin, bu riyo amallari bo'lib, sum'a amallari bo'lib, u aslida shaytonni amali ekanligi. U insonni insoniylikdan chiqarib Alloh subhanahu va taologa xolislikda emas, balkim o'sha riyo amallarida bir shaytonga o'xshab qolishligini bir qancha shariatimizni o'g'itlarida bizusiz bandalarga Alloh subhanahu va taolo o'zi eslatadi. Qur'oni Karimda Suratul Ixlos degan sura hammamiz yod olgan, alhamdulillah farzandlarimizga ilk yodlatadigan suramiz ham Ixlos surasi. Bir o'sha Ixlos surasini sevgisida sahoba kiromga bashorat berildi. O'sha payg'ambar alayhissalotu vassalom safarga chiqazgan qavmni amiri edi. Safarlarida demak qavmga faqat ixlosni o'qiyveradilar. Qul huvallohu ahad. Faqat shu. Avvaliga imomni o'zlariga aytdilar. Hazrat, siz boshqa suralarni ham bilasiz-ku, nega bizga faqat ixlosni o'qiysiz? Xohlasalaringiz shu. Bo'lmasam tajidu imoman g'ayri deganlar. Boshqa bir imom topinglar. Men faqat shuni o'qiyman. Qarangki, ular kelib payg'ambar alayhissalotu vassalomga bu o'zlarini shikoyatlarini aytar ekanlar, Rasululloh alayhissalotu vassalom huzurlariga chaqirtirdilar u amirni. Nega unday qildingiz? Inni uhibbuha. Mana shu so'zlari bizga hozirgi dalil. Chunki men yaxshi ko'raman. Qarang, ixlos demak bu muhabbat. Chunki men u surani yaxshi ko'raman. Chunki unda Robbimning sifati, Robbimning nomi bor. Robbim haqidagi sura. Deganlarida Rasululloh orqalaridan javob qildilarki, u sizni o'sha sevgingiz adxalakal janna. O'sha muhabbatingiz, o'sha ixlosingiz sizni demak jannatga olib kiradi. Bundan bilamizki, bizni o'sha har amalda ixlosli bo'lishligimiz birinchi Robbimizning rizosini topamiz dunyo oxiratda va o'sha va'da qilingan jannatni kalitib ixlos ekanda. Payg'ambarlarni Alloh azza va jalla Qur'onda maqtar ekan, har birini muxlisin deya ular ixlos ahli edilar. Ular muxlislar edilar. Hattoyinki shayton men bandalaringni unaqa qilaman, bunaqa qilaman, bunaqa qilaman deya bandalarini yo'ldan ozdirishlikni Alloh taoladan va'da oladi. Illa ibadakal muxlisin. Lekin muxlis bandalaring bor, meni vasvasam kuchim yoki yo'ldan ozdirishligim ularga yetmaydi. Hatto shayton nima qildi, e'tirof qildi. Demak, ixlosni birinchi samarasi shunday ekanki, bizni Robbimizning rizosiga yetishligimiz, Robbimizning rizosini topib, o'sha bizga aytilgan, berilgan jannatga kirishligimizga sabab, balkim jannatni kaliti nima deyilar ekan, ixlos bo'lar ekan. Va ikkinchidan, shaytondan Alloh taoloning izni bilan biz uzoq bo'lar ekanmiz. Ixlos bizni o'sha Robbimizni huzurida maqbul aylaydi va amallarimizda bizni qarang sakinatli, sukunatli qilib amallarimizda Alloh subhanahu va taoloning marhamati bilan o'sha ixlosli bo'lganligimizdan Allohning nazrida maqom topamiz va bizga amallarimizda qabuliyatlikni, xolislikni Alloh o'zi bizga sezdiradi. Amalimizni qabul bo'lganligini qanday bilamiz? Ixlosi bo'lsak Alloh qalblarimizni xotirjam qilib qo'yadiki, seni amaling qabul banda. Qur'on o'qiylik, zakot beraylik, hajga boraylik, umraga boraylik, ne amallarni qilaylik, miskin faqirga nafaqa qilaylik, ne ezgu amalni qilganimizda ixlosni samarasini mana shu joyda ko'ramiz. Qalbimizda butun xotirjamlik, butun rohat, butun huzur halovat bo'ladi. Mana shu sababdan ham nima qilishligimiz kerak, demak, har amalda Alloh taolodan ixlos so'rashligimiz kerak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين إبليس أيت أي ربم قسم كي اندي مني يولدان ازدرگنين سببلي البت اولرگه آدم بالالرگه يردگي برچه گناه اشلرنه چرايلي كورسد قيورمن و البت ularning hammalarini yo'ldan ozdirurman. Illa ularning orasidagi ixlosli bandalaringina bundan mustasnodir.
Hicr surası 39. 40. ayeti kerimeler. Ko'pchiligini istagi Alloh taologa qorib, yaqin banda bo'lish. Alloh taolo Rahmonning suyukli bandasi bo'lish bu insonga dunyoda ham oxiratda ham saodat. Demak, ixlos amallar qabul bo'lishi uchun va umuman amallar rohat bilan bajarilishi uchun bizga zarur bo'ladi. Ixlosli kishilarni ixlosini orttirish uchun qanday bir fazilatlar borki, ixlosband kishilarga va'da qilingan bo'lsa. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam at-taqva hahuna deganlar. Haqiqiy taqvo bu qalbda bo'ladi. Tanadagi bir et bor. Bu agar pok bo'lsa, butun tana jasad a'zo pok bo'ladi. Va bu ixlos bitta mavzu emasda, ko'p mavzularni qamrab oladi. Riyodan o'zini tiyishni, sum'adan va hokazo yoki ko'z qilishdan, boshqalardan ixlosli kishilarga va'da qilingan darajalar. Shular haqida suhbatlashsak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom sahobalarga odatda bir o'zlarini doimiy ta'limotlaridan shunday bo'lardiki, ala adullukum yoki ala ukhbirukum ala uhaddithukum degan so'zlari mana shu holatda takror bo'lib turar edi. Sizlarga ana uni xabarini aytaymi? Sizlarga mana uni aytib beraymi? Sizlarga ana ular haqida aytaymi? Deganlarida sahobalar bütün intibohlarini, e'tiborlarini payg'ambar alayhissalotu vasallamga qaratar edilar. Bundan biz bilamizki, payg'ambar alayhissalotu vasallam aynan ixlos borasida sahobalarga misol berar ekanlar shunday deydilar. Sizlardan avvalgi 3 nafar haqida aytib beray. Sizlardan avvalgilardan bir uchlari, 3 nafar sayohatga chiqdilar. Qaysi birlari o'zlarini qaysi bir hojatlari uchun chiqdilar. Va ular yo'lda davom etarkanlar yomg'ir yog'di. Yomg'irdan saqlanishlik uchun yaqinlarida bo'lgan bir tog'da aynan g'orga kirdilar. Endi g'orda o'tirar ekanlar Allohning endi hikmati g'or ustida o'sha tog'liq tepaligidan bir xarsang tosh yumalab kelib g'orni o'sha eshigini yopib qoldi. Ana ular albatta bu yerdan endi qutulishlik uchun bor imkonlarini o'rtaga solib harakat qilishlar chiqishlikka. Shunda qarangki, birlari Alloh uni qalbiga soldiki, bizi bu joydan qutqazadigan, najot beradigan narsa illa bu bizi ixlos bilan qilgan amallarimiz va duolarimiz bo'lishligi mumkin. Har birimizni albatta Alloh uchun xolis qilgan bir ishimiz, bir amalimiz bo'ladi-ku. Keling, har biringiz Alloh subhanahu va taologa xolis qilgan amalini aytib duosini qilsin. Agar amali xolis bo'lgan bo'lsa, Alloh o'sha xolislikni barakotidan bizga najot beradi, mana u g'orni eshigini ochib qo'yadi. Deya birlari qarang, aytdiki, men bir vaqtlari boy edim. Amakimning qizini juda ham yaxshi ko'rib, unga uylanishlikni hatto taklif qildim. Illa u menga ko'ngli yo'qligini aytib rad qildi. Vaqtiki kelib, sinovlar bo'lib, qahatchilik kelib, u ham muhtojligidan kelib mendan bir nafaqa so'rab keldi. Ana o'shanda men buni payt bilib, imkon bilib, makkinini min nafsiki dedim. 100 dirham, 100 dinar muqobiliga men bilan birga bo'lgin deya buni taklifini berdim. Ayol muhtojligidan rozi bo'ldi. To'yinki menga imkon berilar ekan, o'sha fahsh ishni qilishlikda yaqin bir o'ringa kelar ekanman, ittaqillah, Allohdan qo'rq. Bu ishni o'zini haqqini berib qilgin deganida qo'rqib ketdim-u, Alloh uchun shu ishdan to'xtadim. Ixlosim mana shu joyda Alloh uchun bo'ldi-yu, bu ishdan to'xtab Alloh uchun o'sha ishni tark qildim. Qo'lini ochdi va duo qildi. Sheriklari amin dedi. Allohim, agar men bu ishni seni rizong uchun qilgan bo'lsam, bizdan bu baloni olgin. Bizga najot bergin. G'orni eshigini ochgin deya duo qilar ekan, g'orni eshigi haqiqatda xarsang tosh biroz ochildi-yu, ammo chiqib qutulib ketadigan darajada emas. Lekin mana shu duoni ijoboti, xolislikni samarasi shu joyda ko'rildi, ochildi. Va yana birlari o'zini holatlaridan birini aytib, Allohim, meni bir ota-onam hayotligida ularga xolis xizmat qilardim. Aynan kunlarning birida tuya qo'ylarimni boqib ketdim. Har doim
ulardan sog'ilgan sutni kelib, ularni birinchi taomlantirib, keyin farzandlarimni qiladigan odatim bo'lsa, birida kelsam ularni uxlagan holatlarda topdim. Va aynan har doimgi odatim deya birinchi ularni o'sha taomlantirish, ularni sut bilan sug'orish niyatida tepalarida turib chiqdim. Hattoyinki farzandlarim oyog'imga kelib yolvorib yopishardilarki, dadajon bizga ham sutni ichkizing deya. Ularga ham qaramadim toyinki bularni rozi rizochilik uchun. Hadisni sharhida keladiki, otam meni maqtab qo'ysin, onam meni erkalab qo'ysin, suyib qo'ysin emas. Ana o'sha joyda u inson ham duo qildiki, Allohim o'sha ishni xolisan li vajhikal karim, xolis sen uchun qilgan edim. Allohim agarda gerçekten shuni xolis seni vajhing, seni rozi rizochiligingni topishlik uchun qilgan bo'lsam, Parvardigor olam, bizlardan bu baloni ko'targin, g'orni eshigini ochgin. Haqiqatda duosini Alloh ijobat etdi va g'or eshigi ochildi-yu, ammo chiqib ketadigan darajada emas. Ana endi uchinchilari qoldi. Va uchinchilari ham o'zini o'sha xolis amalini sanay ketdi va o'shandan aytdiki, vaqtida meni yerim bo'lib, yerda ijarachilar ishlardi. Dehqonlarni olib kelib ishlatardi. Hammasiga haqqini berdim, ammo biri oz berding deya uni qabul qilmadi va jahl qilib ketdi. Endi bu buni haqqi edi deya men uni olib cho'ntagimga solib qo'ymadim. Balki nima qildim? Mollarimga qo'shib, bu molni ko'payta boshladim. Shu darajada bo'ldiki, qo'y, echkilar, otlar, tuyalar bo'lib, hatto vodi-vodi tuya, ot, qo'y, molu dunyolari shu darajada ko'paydi, uni barakotidan vodiylar bo'lib ketdi. Qarangki, muhtoj bo'ldi u inson va kelib mendan so'rarkan haqqini, mana shu sani narsang deganimda u hatto hal tastahsi ubi degan. Sen meni ustimdan masxara qilyapsanmi? Meni ustimdan kulyapsanmi deganlarda yo'q. Mana shu sani molik. Oldi-yu ketdi. Lam yubqi shay'an deya keladi hadisda. Biron narsasini qoldirmasa, hammasini oldiga solib olib ketdi, yig'ishtirib ketdi. Qarangki, ana o'sha joyda duosi, Allohim mana shuni seni rizong uchun xolis qildim. Biron bir insonlardan madh olish uchun, o'zimni xatomtay ko'rsatish uchun yoki boshqa bir dunyo g'arazlari uchun qilmadim. O'zimni ko'rsatish uchun qilmadim. Allohim seni rizongni o'ylab qildim deya duo qildi. Illa Alloh subhanahu va taolo qarang, duosini ijobat qilib, xolisligidan amalini qabul qilib va g'orni eshigi ochildi-yu, fanajau deya payg'ambar alayhisolatu vasallam sahobalarga qissa qilar ekanlar, bu yerda bizga ixlosni o'rgatadilar. Ixlos demak, amallarda shunday bo'lishlik kerakki, hech bir insonni yoki bir mavjudotni qilib turgan amallarimizda nasibasi bo'lmasligi kerak ekan. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga aynan bu hadis shariflardan har birimiz ibrat olib va bundan bir o'zimizga ta'lim oladigan bo'lsak, illo inshaalloh amallarimizda o'shanday zot bo'lishligimizni Alloh har birimizga inshaalloh nasib qilgay. Amallaringizni xolis qilinglar. Albatta Alloh taolo o'zi uchun xolis qilingan amallarnigina qabul qiladi. Hadis sharifdan. Alloh subhanahu va taolo biz bandalarini o'ziga ibodat qilishga buyurib, qanday holatda bizlarni o'ziga ibodat qilishimizni o'rgatib Muborak kalomi Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fa'budillaha mukhlishon lahuddin. Allohga uning diniga ixlos qilgan holatda ibodat qilgin deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qildi. Ushbu oyati karimada Robbimiz bizlarni o'ziga ibodat qilishni qanday holatda bajarishimizni o'rgatdi. Ya'ni aytadiki, Alloh taolo Robbimiz, bandam menga ibodat qilmoqchimisan, ixlos bilan menga, xolis men uchun ibodat qilgin deb Robbimiz bizlarga buyruq berdi. Haqiqatda biz har qanday amallarni bajarmoqchi bo'lsak, har qanday farzmi, sunnatmi, vojibmi, har qanday yaxshiliklarni biz bajarishni niyat qilar ekanmiz, eng avvalambor u har bir amalni boshida ixlos bo'lishi kerak. Ya'ni har bir amalni Alloh taolodan savobini umid qilgan holatda biz bajarar ekanmiz, o'shandagina bizlarning amallarimiz to'g'ri va xolis bo'ladi. Bu amallarni
xolis va to'g'ri bo'lishligi bizlarni inshaalloh Alloh subhanahu va taoloni roziligiga yetaklaydi. Ixlos haqida ulamolarimiz aytadilarki, ixlos shunday narsaki, yomon amalingni bekitganing kabi yaxshiligingni ham bekitgin deydilar. Ya'ni biz bir yaxshilikni qildikmi, uni xuddi aybimizni bekitganimiz kabi yaxshiliklarimizni ham bekitib qiladigan bo'lsak, mana bu ixlosning eng yuqori ko'rinishi bo'lar ekan. Sahobiy ikromlarimizning hayotlarida haqiqiy ixlos, haqiqiy ibodat qanday bo'lishligini, haqiqiy yaxshi amallar qanday bo'lishligini biz hayotlarda ko'rishimiz mumkin. Sahobiy ikromlarimiz kimgadir bir yaxshilik qilmoqchi bo'lsa, uni bekitgan holatda, yashirincha holatda qilar edilar. Ya'ni odamlarga oshkor qilmasdan, odamlar ko'rsin uchun yoki biron bir odamlar bilsin, eshitsin uchun qilmas edilar. Sahobiy ikromlarimiz hattoki zakotlarini, xayrotlarini bermoqchi bo'lsalar, shunday yo'l tutar edilarki, zakotga, ihsonga muhtoj bo'lgan odamlarni xonadoniga borib, darvozalarini taqillatgan holatda sohibi xonadon chiqqan paytda eshiklarini ochishga yo'l qo'ymasdilar. Eshiklarini ochmasdan xayrotlarini, zakotlarini shunday eshikni orqasidan turib qo'llari bilan uzatardilar. Haligi orqa tarafda turgan sohibi xonadon aytardiki, u zakot berguvchi, men sizni bir yuzingizni ko'ray, kimsiz desalar aytardilarki, yo'q, meni yuzimni ko'rmang, amalimni savobi ketib qolishi mumkin. Ya'ni meni biron bir joyda ko'rib qolsangiz, meni bergan zakotim evaziga meni hurmat qilishingiz mumkin. Yoki menda shunaqangi bir vasvasa bo'lishi mumkinki, men zakot berganman, men bunga pul berganman deb menda qandaydir kibrlar menda paydo bo'lib qolishi mumkin deb sahobiy ikromlarimiz hattoki ihsonlarini ham shunday bir yashirincha holatda, maxfiy holatda berar edilar. Kimga kim hubbu bug'zu man u ato haq uchun bo'ldi jazm bil oni kim erur tengri lutfidin komil ahli iymon qoshida iymoni ya'ni kimki xayr ehson qilishda noo'rin joylarga sarf qilmaslikda yaxshi odamlarni do'st va yomon odamlarni dushman tutishda faqat Alloh taoloning rizoligini niyat qilgan bo'lsa, demak u o'z iymonini butun saqlaydi. Chunki Allohning nazargohi bo'lgan qalbdan yomon niyatlarni yiroqlashtirish va ezgu niyatlarni jo qilish ham haqiqiy iymon egalarining ishidir. Alisher Navoiy. Ana endi ustoz, mana shu ixlos bilan bajariladigan ishlar, ixlos bilan ado qilinadigan ishlar bandani, ya'ni Robbga, Alloh subhanahu va taologa yaqinlashtirar ekan. Bu ishlarni ko'z-ko'z qilishlik endi o'sha ixlos bilan yonma-yon turgan riyoda. Ana endi ixlosning ziddi bo'lgan riyokorlarga va'da qilingan va'idlar, mana shular haqida gapiramiz. Albatta. U ham bugungi kunda dunyo jamiyatlaridagi buyuk bir kasallik bo'lib, qani endi mana shu darddan bu illatdan qutulsak. Ayniqsa biz musulmonlar, mu'minlar bilishligimiz kerakki, ixlos riyo ikkalasi bab baravar. Ya'ni nimada tarozini bir tarafi u, tarozini bu tarafi bu. Ixlosli bo'lsak, ixlosimiz ziyoda bo'ldimi? Bu riyo bo'lmaslik kerak. Alloh asrasin. Ixlosli bo'laman deya riyo qilib qo'yadigan bo'lsak, aynan muxlislarga berilgan va'dani aksi Alloh asrasin, o'sha ahli riyoga bo'layapti. Aynan payg'ambar alayhissalotu vasallamni sahobalarga bergan o'g'itlarida bu riyoni juda ham ofatligi sahobalarga qarata aytilyapti u. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytdilarki, ahli riyo haqlarida avval man tusa'ar bihimun naru. Birinchi do'zaxga olib kirilib, jahannamga kiritilib, jahannam balkim ularni badani o'tin qilinib, jahannam ilk qizdiriladigan toifa uch toifadir deya payg'ambar alayhissalotu vasallam sahobalarga aytdilar. Birlari bir olim, ahli Qur'on. Qur'on beriladi, ilm beriladi, ammo ilmini, Qur'onini qarang, ixlosi Alloh uchun emas, riyo. Riyoda odamlar meni olim desinlar, shayxul islom desinlar deya bu niyatda o'qigan bo'ladi. Niyati o'sha avvalda riyo edi. Ixlos Allohga emas edi.
İkincileri kim idi? İkincileri o şey Allah yolu da nefakı kıygen. Künutun Allah'ın kaysa bir eşiği var, o yolda nefak kılınış gerek, o şey nefakını o becerdi. Lekin halis Allah için mesut o, adamlar hani o hatamtay desinler. Yine biri şehit. Allah'ın yolda, vatanın himayesi, din himayesi yolda, i'la kelimetillah, Allah'ın kelimesini yukarı kılaman diye meydanda, hatta o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen birge cengde hatta vefat kısa, şu derecede. Sahabalar bir zatını mektep geldiler. Ya Resulullah, o kişi birinci safta, birinci Katar'da, hücumda, o şey cedelli hemen kıyaptı. Hiç sizden korkmayaptı diye mektegenler de Resulullah, o şey ceng kıptırgen, sahabalarını Katar'da kıptırgen birini, فهو في النار dediler. O dozakta dediler. Sahabalar aceplendiler. Ve hakikatte az yine bir cerahat yetip uyağı uyağı kesilgen peyitte o şey açıkını kötü olmasından o şey nimege sabır kalmasından özünü özü hancerlerle öldürdü. Bana demek hatta inki değilik o şey şehit bugün kişi Peygamber aleyhissalatu vesselam bilen bir gelikte sahabalarını Katar'da cenk igen bu sahamı. Lekin riya uçun bu sahamı. Bana şunu deyip olur ekendi. O şey alımını çakırdı Allah Ta'ala. Allah onun nimetini isletedi. Ben sana akıl verdim, zakavat verdim, ilim verdim. Ne mi kıldın? İlimi senin için alıp, senin için tarikattım değilini de bana şu cahayı. Kezzepte. Dalgan. Sen fakat li yukal innehu alim. Seni alim deyişleri için, adamlar için okudun. Ben için okumadın. Ve hakikatte fakat qil. Aytilgenleri, aytkenleri buldu. Şimdi şu cahaydaki yani ayançlı halat. Fesuhiqa bihi ila nari cehennem. Yüzünü yerge işgalanıp alınıp, ayağıdan kurtarılıp cehennemge op getirilirdi. Bütün halayıkını aldı. Bayağı alımımızı. Demek riya cüde hem bu insanını xar kıladığın dünya ahirattaki en balası, afatı. Ve ki ingileri münfik bugünle hem Allah Ta'ala onge mal bir geldiği, dünya bir geldiğine nimetini hissetken peyitti, o hem eytereken karek. Yalan gehberat. Lekin niyeti de ve onu o şey asıl maksadı da onu değmez. Her iş kalmadı ki sen yolunda birilerdiğin nefakanı men kıldım degen peyde kezebde, yalgan, yalgançısan. Belkim li yuqal inneke hatimi ta'i. Hadis şerhler düşün deyikler. Seni boy, kerim deyip aytişleri üçün, cebuk şu sahavat peş deyip aytişleri üçün kıldın. Ve hakikatta şunu deyip oldu. Adamlar seni aittiler. Fesuhiqa bihi ila nari cehennem. Yüzlerini sürdürgen halatlarda, ayaklarını kurtarıp cehennemge. Ve keyingileri hem. Aynen, o şey seni yolunda şehit buldum. Degenge hem Allah özü nimetlerini istetedi. Ve onu hem kezzepte, yalgan. Sen özünü o şey kahraman kurşatıştık için meydana girdin. Bu indi hadis-i şerif Peygamber aleyhissalatü vesselam sahabalarına geçseler de hemimiz hem bugünlük günde cemiyetimizde o şey riyadan kurtuluşluğu gerek bugün oranlarda bizge büyük bir ibret buluşluğu gerek. Hazır urf bop gitti. Ata canımge, ana canımge. Allah asrasın. Hacer Lasut'a bu arada resim getiş, Kabe'ye bu arada resim getiş, Safa sayılarını kılıp Marva'larda resim getiş, Zemzem içip resim getiş. Allah asrasın. Bana şu joydan bilişliği gerek, o şey resim oluçiler. Hatta abkoyin diyen insan ham bir ağız nasihat kılıçları gerek ki, oy insan, oy bende özünün amelini haberde kıl yapsın. Bu seni razı kıladın mı? Bana şu nesli riyamas mı diye az yine bu ham isletip pendu nasihat kılsak şayet düzelip kosak inşallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور الله كوزلرنين خيانتنا qarash man etilgan narsaga o'g'rinchi ko'z tashlashini ham dillar yashiradigan narsalarni yomon niyatlarni ham bilur. G'ofir surasi 19-oyat. Ko'p sonli millionlab muxlislarga aynan hidoyat sari ko'rsatuvni muxlislari va shaxsan o'zingizni ham muxlislaringizga ixlosli bo'lishlari uchun va riyodan uzoq bo'lishlari uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Bugungi kunda har bir mu'min musulmon ixlosli bo'lishi kerak. Ixlosni demak asosiy qo'lga kiritish bu ko'p duo bo'ladi. Alloh subhanahu va taologa ko'p duolar qilishligimiz kerak. Chunki bandaga tavfiq berilsa, ya'ni muvaffaqlik
unga ato qilinsa, Alloh subhanahu va taolo uni ixlosli qiladi. Allohga demak ko'p duolar qilamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zi bizni ishlarda, amallarda muvaffaq aylab, o'sha amallarimizda bizni o'zi qabul aylaydi. Ixlosda avval duo qilar ekanmiz, keyin hayotni o'sha ulug'larimizni hayot kabi yashashlikni Alloh taolodan so'rashligimiz kerak. Ular amallarida qanday muxlis bo'ldilar va ixlos natijasida ular dunyolarida nima topdilar? Qurbat ilalloh. Alloh taologa qanday qurbat hosil qildilar? Allohning qurbati ularga nimalar ato ayladi va unga insonlar haqiqatda kitoblarimizdadir va bu riyo o'rinda emas, havas o'rinda shohid bo'ldilar. Va ulamolarning siyrati har birimiz uchun buyuk-buyuk o'g'itdir. Va shu o'rinda bir ulamomizni holati aynan mamotlaridan keyingi holat xotiramga keldi. Imom Hamza bin Habibin Zayyat. Hazrati Abu Hanifa rahmatullohi alayhi do'stlari. Hatto Hazrat Abu Hanifa rahmatullohi alayhi u zot haqlarida shunday deydilarki, ya Hamza, g'olibatan fitnataini al-Qur'an val-mawaris. Ey Hamza, ikki narsada siz bizdan ustun bo'ldingiz. Birontamiz u ikki masalada sizga yetisha olmadik. Hammamizdan g'olib bo'ldingiz. Birinchisi al-Qur'an bo'lsa, Qur'onni o'zida siz bizdan g'olibsiz. Bo'lmasam Hazrat Abu Hanifa rahmatullohi alayhi qiroatni imomlaridan, Imom Osimdan aynan dars olganlar. Va qarangki, miros ilmida ham. Miros ilmi biz bilamizki, u fiqh ilmidan. Fiqh ilmini muomalat bobidan Hazrat Abu Hanifa rahmatullohi alayhi u kitobni shogirdlarga yozdirganlar-ku. Fiqhni bulog'i aslida u zot. Ammo u ulamoga hurmatan, u zotga muhabbatlardan shunday deydilar. Ixloslaridan Alloh subhanahu va taolo u kishiga Qur'on ilmini berdi. Ixloslaridan yer yuzida Hamza bin Habibin Zayyat deya tanilib, hatto jinlar ham kelib u kishidan dars olganlar. Jinlar. Bu sahih rivoyat, shogirdlari ko'rganlar va inson suratida kelib o'qib berganlarini bu rivoyati bizda qiroat ilmi ahllarida, ulamolarda, kitoblarimizda, siyratlarimizda sobitdir. Endi o'sha zotni ixlosdan topgan bir holatlari. Vafot qilyaptilar. G'assollar kelib g'usulga tayyorlashlik uchun kiyimlarini yecharkanlar, illa ko'kraklarida al-Qur'an deya ko'k yashil rangli juda bir ajib, g'arib rang deyishadilar, burtib yozilgan. Buni ko'rib shoshilib qoldilar. Ahli beytni chaqirdilar. Qo'ni-qo'shnilar, muridlar, imomimiz bilasizmi? 3 kun ziyorat qilinib dafn bo'lmasdan qolib ketganlar. Balkin bu biz bu yerda ixlos o'rinda buni ibrat qilyapmizki, imomimizga avvaldan yozilgandir. Imomimiz lekin ixlos ahli bo'lganliklar uchun ham mana ko'rdinglarmi? Alloh menga biz nima qilamiz? Darro internetga ko'rsatamiz. Alloh asrasin, mana hozir aldanib qolishim mumkin. Al-Qur'on deyilsa, internetga olib qo'ying deyman, kamera bonga aytamanki, domla ma'muni ko'rdingizmi deb, Alloh asrasin. Amalimni yoki Alloh bergan ne'matni yo'qotib qo'yishim mumkin maqtanib. Biz bu o'rinda aytamizki, balkim bu avvalda yozilgan bo'lib, imom har bir qavmidan, har bir shaxsdan, balkim o'zlarini ahli zavjalardan ham saqlab bekitib, baribir ham endi kash bo'ladigan o'rni o'sha zamon bo'lib, o'shanda bilgan bo'lishlari mumkin deya biz o'sha ulamolarda aytgan so'zimizdir. Buni ko'p aytamiz. Bu yerda o'sha ibrat shuki, ixlosli bo'lgan bandani Alloh subhanahu va taolo dunyolarida unga jannatni berib qo'yadi. Jannatda yashaydi. Al-qurbu ma'alloh. Alloh bilan qurbat dunyolarda bo'ladi. Hazrat Abu Hanifa rahmatullohi alayhi mihrobda turib, "Faman ya'mal mithqala zarratin khayran yara va man ya'mal mithqala zarratin sharran yara." Faqat shu so'zni qaytaradilar. Kimda-kim shu dunyoda bir misqolni og'irligicha yaxshilik qilsa yaxshilik topadi, yomonlik qilsa yomonlik topadi degan mazmun oyatni mana shu holatda qaytarar edilar. Chiroqni o'chirib ketuvchi o'sha qorovul deylik o'sha joyga mas'ul zot kuttilar, kuttilar, oxiri turmadilar. O'zlari bilib o'chirib kelsalar kerak deya qolgan chiroqlarni o'chirib, illa o'sha yo'lak chiroqlarini qo'yib ketdi. Va u bomdoddan avval kelardi. Kelarkan masjidni qanday tarqigan bo'lsa, eshikni o'sha holatda kirib kelar ekan, chiroqlarni o'sha nuri so'nib qolgan, pasayib qolgan, yog'lari ozaygan. Lekin masjidni o'sha avvalidan mihrob tarafdan bir ovoz yana o'sha oyatlarni o'qirdi. Ajablandilar, nohotki o'sha kishi bo'lsa. Kelib qaradilar, yig'laganlar, soqollari nam bo'lib ketgan.
va yana faman ya'mal misqala zarratin khayran yara va man ya'mal misqala zarratin sharran yara. O'sha xufton namozdan keyingi aytib turgan oyatlarni hali bomdodgacha aytar edilar. Bu nima edi? Bu ixlosning samarasi edi. Ixlos bandaga berilganda o'tirgan joyda ham soatlab emas, kunlab qolib ketar ekanda. Chunki ular Allohga qurbatlari ziyoda bo'lib, Allohga bog'langan holatlarda bo'lib, mana shunday ibodat qilib, mana shunday huzur halovatni zavqini tortganlar. Buni hammasi ixlos bo'ladi. Biz endi bu o'rinda aytishligimiz kerak, muhtaram tomoshabinlarimizga Alloh taolodan ixlosni so'rasinlar. Alloh ularga o'zlari dunyolarda turib, inshaalloh jannatda istiqomat qilaydigan yoki jannatda yashaguvchi bir mu'minlar bo'ladilar inshaalloh. Niyatsiz bajarilgan amal uchun ajr yo'qdir. Hadis sharifdan. Ustoz, juda katta rahmat. Suhbat davomida bir narsani hozir o'zim uchun bir ibrat tarzida qabul qilyapman. Ixlosga har ishda kirishgan insonni ro'barasida darrov shayton yoki nafsi paydo bo'ladi. Ya'ni inson o'zi bir yaxshi ish qilishga qalban fitratimizda bor bu narsa. Musulmon odam borki, eng bir hasis odam bo'lsa ham, ke bir ehson qilib qo'y deydi. Har bir insonning o'zini ixlosi bor, lekin shun bilan yonma-yon riyo turishligi va mu'minga ixlosga kirishi bilan sinov kelishligi bor ekan. Uncha ko'p ishingiz bo'lishiga qaramasdan, qimmatli vaqtingizni ayamasdan, aynan hidoyat sari ko'rsatuvga tashrif buyurganingiz uchun barcha ko'p sonli muxlislar nomidan alohida minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Bizdan minnatdorimiz, rahmat. Alloh taolo ishlaringizni barakotli qilsin, nomlar ilmingizni yana ham ziyoda aylasin. Alloh taolo o'sha xayr ishlarida barchalarimizni bardavom aylasin. Aziz yurtdoshlar, ko'rib, tinglab guvohi bo'lganingizdek, Alloh subhanahu va taolo ibrat imtihon dunyosida birimizga mansab, birimizga oddiylik, birimizga xodimlik ko'p sinovlar bilan Alloh taolo sinar ekan. Muhimi har bir ishimizda ixlos bilan yondashib va amallarimizni go'zal qilishga, niyatlarimizni birga bo'lishini agar ta'minlay olsak, Alloh subhanahu va taolo ikki dunyo saodatini Alloh beradi. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz, balki navbatdagi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.